Humans. O'zbekistonda bu nomni ko'pchilik eshitgan. Keyingi 1,5 yilda bu shirkat shov-shuv markazida bo'ldi. Kartalardan pul yo'qolishi, sudlar, bir-birini ayblayotgan kompaniyalar. Go'yo bu haqda aytilmagan gap qolmagandek. Lekin gap bor. Ekranga yaqinroq o'tirib oling. Surishtiruvimiz davomida biz o'nlab hujjatlarni qo'lga kiritdik. Human shirkati tushuntirishlari va hujjatlarni o'rganib chiqdik. Ko'plab manbalar bilan suhbatlashdik. 5 oy davom etgan surishtiruvda bu biznes imperiyasida ishtirok etgan asosiy figuralardan biri O'zbekistonning birinchi oilasiga yaqin bo'lgan shaxs ekani aniq bo'ldi. (2025-yil dekabr oyi boshi. O'zbekiston bo'ylab Humans mijozlari ertalab uyg'onib, bank hisoblari bo'shab qolganini ko'ra boshlashdi. Hech qanday ogohlantirish yo'q, SMS tasdiq yo'q, izoh ham yo'q. Toshkentdagi bir keksa ayol yillar davomida jamg'argan pullaridan ayrilganini ko'rsa, Farg'onadagi kichik biznes egasi uxlab yotganida hisobidan 800 ming so'm yo'qolganini bildi. Xorazmda esa talaba kontrakt uchun yiqqan pulining bir kechada g'oyib bo'lganini aniqladi. Ularni birlashtirgan narsa bitta edi. Humans kartalari va Humans ilovasi. Общий 23 million mendan yechgan. Jami 12 million 238 ming so'm meni kartamni yechib olishgan. 600 ming, 700 ming har xil qilib. 6-da bo'lgan bo'lsa bu muammo. 7-chi, 8-kuni massiv odam menga yig'ilishni boshladi. Bir hafta ichida 20 mingdan ortiq odam zarar ko'rdi. Deyarli 600 ming AQSh dollari birorta ham tasdiq kodisiz yechib olindi. Ammo pulini yo'qotayotgan minglab odamlar bir narsadan bexabar edi. Ularning pullari saqlangan kompaniya bundan 2 oy oldin sud qarori bilan bankrot deb topilgan edi. 2025-yil 14-oktyabrda Toshkent tumanlararo iqtisodiy sudi Aktabank arizasi asosida Humansni bankrot deb topgan. Bu qaror jamoatchilikka faqat 9-dekabr kuni ma'lum bo'ldi. Ya'ni Humans mijozlarining pullari yo'qolgachgina oshkor qilindi. Shu voqealar fonida ozodlik qo'lga kiritgan Singapurda imzolangan korporativ hujjatlar kompaniya benefitsiarlari haqida ommaga ma'lum bo'lmagan yana bir ismni ochib beradi. Bu ismni oshkor qilishdan avval Humans qanday kompaniya ekanini tushunish kerak. Bugun bizda Humansda bayram. Humansning faol mijozlar bazasi 1 milliondan oshdi. Humans O'zbekiston bozoriga 2019-yilda deyarli noma'lum kompaniya sifatida kirdi. Hech qanday backgroundsiz yap-yangi tuzilma qisqa vaqt ichida telekom, to'lovlar, marketplace va logistika kabi strategik sohalarda tez suratda kengayib, ulkan biznes tarmoqqa aylandi. Humans ochilgandan beri ishlataman. 2020 yoki 2021 ochilgan Humans. Ochilganda ko'p odam maqtagan edi. To'shto nomer sotib bo'ladi, minutlarni o'zim tanlayman, megabaytni o'zim tanlayman. Qulay tomonlari juda ko'p edi. Juda agressivniy bo'lgan. Metro, televizor, avtobus, ko'chalarda hamma joyda edi Humans, hamma joyda. Humans davlat tenderlariga teng bo'lgan bir qator imtiyozlarni ham qo'lga kiritdi. O'zbek Telekom infratuzilmasiga kirish, davlat xizmatlari to'lovlariga ulanish va UPay kabi strategik aktivlarni sotib olish. Bu huquqlar odatda har qanday kompaniyaga berilmaydi. Tekinga bo'ladimi? Humans esa bo'ladi. Несмотря на то, что компания была зарегистрирована только... Garchi asosiy kompaniya faqat 2019-yilda ro'yxatdan o'tgan bo'lsa ham, bu sohada hech qanday tajriba, asos, professionallik belgilari yoki obro' e'tiborga ega bo'lmagan. Birdan ularni juda mas'uliyatli moliyaviy sohaga, ya'ni to'lov tizimiga kiritishadi. Bu esa bu ish eng yuqori darajadagi qandaydir homiylik orqali amalga oshirilganini ko'rsatadi. Savol shundaki, buning ortida kim turibdi? Благодаря какому-то покровительству на самом высоком уровне. Вопрос, кто стоит за этим? Humansning poydevori Singapurda qo'yilgan.
2016-yilda u yerda Humans Holdings PTE Ltd nomli holding ro'yxatdan o'tgan. Keyinchalik butun biznes tarmoq aynan shu kompaniya atrofida quriladi. Ozodlik Singapurning korporativ va buxgalteriya nazorati bo'yicha davlat agentligi AKRA hujjatlarini qo'lga kiritdi. Ushbu rasmiy hujjatlarga ko'ra, Humans Holding PTE Ltd ta'sischilari 40 dan ortiq bo'lib, ularning aksariyati rossiyaliklar, 4 nafari esa o'zbekistonlik. Ular orasida eng yirik ulush egasi Sherzod Umarov, 44 ming aksiyaga ega. Bu ismni eslab qoling, unga biz hali qaytamiz. 2019-yilda holding tarkibida yana bir kompaniya Humans Mobile Ltd tuziladi. Ikkala kompaniya ham Singapurdagi bir xil manzilda ro'yxatdan o'tgan. Humans Mobile Ltd ta'sischilar soni 100 dan oshgan va ular orasidagi o'zbekistonliklar soni ham keskin ko'paygan, jami 60 nafar. Bu kompaniyada Sherzod Umarov 17 ming aksiya egasi sifatida qayd etilgan. Singapurdagi Humans Mobile Ltd kompaniyasi tuzilganidan bir oy ham o'tmay 2019-yil 6-avgustida Toshkentda Humans MCJ tashkil etiladi. Dastlab kompaniya ta'sischisi Singapurdagi Humans Mobile Ltd kompaniyasi bo'lgan. Oradan 2 yil o'tgach, Toshkentda Humans Companies AG tashkil etilgan va Humans MCJning ulushlari shu yangi kompaniyaga o'tkazilgan. Aslida Singapurdagi o'sha shirkat Humans Companies AGning ham 100% egasi sifatida qayd etilgan. Keyingi yillarda tarmoq yana kengayadi. Humans Lab, Prime Fresh, Humans Trading, Humans Dealer va 2022-yilda sotib olingan Maroqand AG. Yegoli oldingmi? Ha, Humans. Humans ilovasi 2020-yil iyun oyida O'zbekistonda ishga tushirilganida u o'zini super ilova sifatida taqdim etdi. Это суперприложение позволяет контролировать, как работают другие приложения на вашем смартфоне. Это приложение без скрытых платежей, которое работает честно и прозрачно. Hammasi bitta joyda. SIM karta, Visa karta, to'lov tizimi, bonus va cashbacklar hammasi telefoningizda. Ular buni aqllilar uchun deb atashdi. Bu taklif ishladi. Millionlab o'zbekistonliklar ro'yxatdan o'tdi. Kompaniya daromadi miqyosini tasavvur qilish uchun raqamlar keltirsam, Humans hisobotiga ko'ra faqat Humans Pay tizimining o'zi taxminan 60 million dollarga baholangan va 2024-yilning birinchi yarmida Humans Pay tushumi 5 million dollardan oshgan. 2024-yilning birinchi 6 oyida Humans Pay'ning dollar ekvivalentidagi tushumi 5 million dollardan oshdi. Bu ko'rsatkich 2023-yilning shu davriga nisbatan 65% ga yuqori. Shu davrda operatsiyalar aylanmasi ham o'tgan yilga nisbatan 85% ga o'sgan. Shu tariqa bir necha yil ichida O'zbekistondagi barcha Humans tuzilmalari Singapurdagi asosiy kompaniya atrofida birlashib, shartli ravishda Humans Group deb ataladigan yagona tuzilma sifatida shakllandi. Bu tizimni boshqargan odam Vladimir Dobrinin edi. U hozirda 52 yoshda. Dobrinin Rossiya fuqarosi. O'zi Avstriyada tug'ilgan. Aynan siz tufayli biz rivojlanmoqdamiz. Bizni tanlaganingiz uchun tashakkur. Oldin u Wimpelcom va Yota kompaniyalarida ishlagan. Bu ikki kompaniya Rossiyaning yirik telekommunikatsiya shirkatlaridir. Hujjatlarga ko'ra, u Humans Group'dagi eng yirik ulush egalaridan biri sifatida qayd etilgan. Taxminan 46% aksiya unga tegishli. Dobrinin bir vaqtning o'zida Humans Group tarkibidagi kamida 4 ta kompaniyada rahbar lavozimini egallagan. Bular Humans Mobile Pte Ltd, Humans MCJ, Humans Companies AG va Humans Trading MCJ. Ozodlikda Dobrinin direktor sifatida imzo qo'ygan hujjatlar ham bor. Qog'ozda u boshqaruvchi, ammo qog'oz har doim ham haqiqiy manzarani ko'rsatmaydi. Ozodlik surishtiruvi Humans Group ortida jamoatchilikka noma'lum bo'lgan yana bir shaxs borligini ko'rsatadi. Korporativ hujjatlarda u Investor D deb qayd etilgan.
Ozodlik Humans Groupga oid 10 ga yaqin korporativ hujjatni qo'lga kiritdi. Bu hujjatlar kompaniyada qarorlar qanday qabul qilingani va foyda qanday taqsimlangani haqida rasmiy manbalarda ochiqlanmagan ma'lumotlarni ochib beradi. Hujjatlarning barchasi o'ta maxfiy deb tasniflangan va ommaga e'lon qilinmagan. Ushbu hujjatlar Humans Mobile Ltd kompaniyasining foyda va ulushlariga oid bo'lib, ularda asosan investorlarning huquq va majburiyatlari aks etgan. Hujjatlarda kompaniya nomi Humans Mobile Pte Ltd deb keltirilgan. Singapurning Accra davlat agentligi hujjatlariga qaralsa, Humans Mobile Pte Ltd Humans Mobile Ltd kompaniyasining eski nomi. Accra rasmiy hujjatlarga ko'ra, Humans Mobile Ltd kompaniyasida o'zbekistonlik 60 ta ta'sischi borligini yuqorida aytdik. Maxfiy korporativ hujjatlar esa shundan dalolat beradiki, Singapurning rasmiy hujjatlarida ko'rsatilgan ta'sischilar oddiy aksiyadorlar. Ulardan tashqari Accrada umuman tilga olinmagan yana bir o'zbekistonlik shaxs, Investor D, Humans Mobile Ltd kompaniyasida alohida kelishilgan shartlar asosida ishtirok etgan. Singapurda imzolangan ushbu hujjatlarga ko'ra, Humans Mobile Ltd kompaniyasining 6 investori bor va ulardan biri Investor D foydaning 60% ga egalik qiladi. Eng qizig'i shundaki, Investor D'ning foyda ulushi uning rasmiy aksiyalariga mutanosib emas. Hujjatlarda unga 4,5 million aksiya tegishli ekani, bu esa kompaniya aksiyalarining taxminan 15% ni tashkil etishi ko'rsatilgan. Shunga qaramasdan, korporativ kelishuvlarda Investor D aksiyador sifatida emas, foydaning asosiy oluvchisi sifatida belgilangan. Ayrim hujjatlarda uning manfaatlari alohida kelishilgan shartlar sifatida qayd etilgan. Investor D'ning Humans Group tuzilmasidagi roli aniq tasvirlangan. Investor D'ga to'lanadigan umumiy summa 8,5 million AQSh dollariga, olinadigan miqdor chegarasiga yetmagunicha, olish uchun mo'ljallangan summaning 70% faqat Investor D'ga taqsimlanadi va qolgan 30% summa aksionerlar o'rtasida prorata tamoyili bo'yicha taqsimlanadi. U foyda taqsimotida ustuvor huquqqa ega shaxs sifatida belgilangan. U Humans Groupning sho'ba kompaniyalari orqali olinadigan foydaning katta qismini olish huquqiga ega ekani qayd qilingan. Investor D'ga to'lanishi lozim bo'lgan minimal summa to'liq taqsimlab bo'linganidan keyingi har qanday sanada olinishi lozim bo'lgan har qanday mablag'lar quyidagi tartibda taqsimlanadi. Olinishi lozim bo'lgan mablag'larning 60% faqat Investor D'ga taqsimlanadi. Qolgan 40% esa aksiyadorlar o'rtasida prorata tamoyiliga muvofiq, ya'ni aksiyalar ulushiga mutanosib ravishda taqsimlanadi. Bu esa Investor D'ni oddiy investor emas, balki biznesning asosiy benefitsiari sifatida ko'rsatadi. Humans Mobile Ltd kompaniyasining korporativ hujjatlarida tilga olingan investorlardan biri Ozodlik qo'lga kiritgan hujjatlarning haqiqiyligini tasdiqladi. Hujjatlarda Investor D'ning qarorlar qabul qilish jarayonida ham alohida o'rni borligi ko'rsatiladi. Ayrim holatlarda u bilan kelishmasdan muhim moliyaviy qarorlar qabul qilinmasligi qayd etilgan. Eng qizig'i, deylik, Humans bankrot bo'lgan taqdirda ham Investor D hech narsa yo'qotmaydi. Sho'ba jamiyat tugatilgan, yopilgan yoki uning faoliyati ixtiyoriy yoki majburiy tarzda to'xtatilgan taqdirda, tomonlar Investor D sho'ba jamiyatning aksiyadorlar o'rtasida taqsimlash uchun mavjud aktivlaridan pul mablag'lari, o'z kapitali, har qanday turdagi investitsiyalar, ko'chmas mulk, pul shaklidagi summalar yoki har qanday aktivlardan 60% ga teng miqdorni olish huquqiga ega ekaniga kelishib olgan. Qolgan aksiyadorlar esa sho'ba jamiyatning taqsimlash uchun mavjud aktivlarining 40% ni proporsional tamoyiliga muvofiq olish huquqiga ega. Yana bir muhim band. Hujjatlarga ko'ra, default yoki majburiyat bajarilmasligi holatida Investor D qo'shimcha aksiyalar olish huquqiga ega bo'lgan. Investor D uchun bu kompaniya kapitalidagi qo'shimcha 15% ulushni anglatgan. Xo'sh, Investor D'ni kim deb o'ylaysiz? Bu shaxsni siz yaxshi taniysiz. U ozodlik surishtiruvlarida avval ham ko'p bor tilga olingan. Чей это бизнес?
Вот о Humans, об инвесторах, об учредителях нет вообще никакой информации. Это секрет? Это не секрет, это частный узбекский капитал и сингапурская компания. Есть частные узбекские инвесторы. Это узбекские инвесторы? Да. Hujjatni o'rganish natijasida investor D sifatida qayd etilgan shaxs Oybek Umarov ekani aniqlandi. Oybek Umarov kim? Misol, prezident Mirziyoyev kenja kuyovi Otabek Umarovning Oybek ismli ukasi bor. Ayni paytda Oybek Umarov ismli boshqa shaxslar ham ko'p-ku dersiz. Biz topgan hujjatlarga ko'ra, Oybek Umarov 1986-yil 3-martda tug'ilgan bo'lib, Toshkent shahrida yashashi qayd etilgan. Hujjatdagi tug'ilgan sana va manzil ozodlik ixtiyoridagi Otabek Umarovning ukasi Oybek Muhammadaliyevich Umarov pasporti nusxasidagi ma'lumotlar bilan mos keladi. Xavfsizlik sabablari va manbani himoya qilish uchun pasport nusxasi qanday olingani haqida batafsil ma'lumot ochiqlanmaydi. Biroq surishtiruvga qo'shishdan oldin hujjat haqiqiyligini bir nechta mustaqil manbalar orqali tekshirib oldik. Qo'limizdagi pasport kopiyasi va hujjatni solishtirganda ulardagi imzo ham bir xil ekanini ko'rish mumkin. Shuningdek, Ozodlik mustaqil ravishda O'zbekiston hukumatı va Markaziy bankka yaqin manbalar orqali ushbu shaxs haqiqatdan ham prezident Shavkat Mirziyoyevning kichik kuyovi Otabek Umarovning ukasi Oybek Umarovning o'zi ekanini tasdiqladi. Shunday qilib, investor D'ning Oybek Muhammadaliyevich Umarov ekani borasida shubha qolmadi. Yuqorida Sherzod Umarov ismli shaxs Humans'ning Singapurda ro'yxatdan o'tgan ikki asosiy kompaniyasi ta'sischilari ro'yxatida qayd etilganini aytdik. Sherzodning Oybekka qanday aloqasi bor? Ochiq manbalarga ko'ra, u asli Qo'qon shahridan bo'lib, hozirda Toshkent shahrining Mirzo Ulug'bek tumanida doimiy ro'yxatda turadi. Manbalar iddaosicha, u Oybek va prezident kuyovi Otabek Umarovning jiyani bo'ladi. U Ozodlikning Mirziyoyevlar amirligi surishtiruvi qahramonlaridan ham biri. 2017-yilgacha nima ish qilganini birov bilmagan Sherzod Umarov bugun kompyuter dasturlash sohasidan reklama agentliklari sektorigacha katta o'yinchi. Oilaning bu urug'iy iligi to'q biznes, un ishlab chiqarish va donchilik sohasida ham faol. Oybek Umarovga qaytsak, o'zini jamoatchilikka ko'rsatmaydigan qo'qonlik 40 yashar bu tadbirkor yigitni ijtimoiy tarmoqdan topib bo'lmaydi. Na Facebook, na Instagram va na Telegramda Oybek Muhammadaliyevich Umarov degan qo'qonlikdan asar ham yo'q. Biroq uning ismi sizga Ozodlikning surishtiruvlaridan ma'lum. U haqda 10 ga yaqin surishtiruvda gapirilgan. Jumladan, Mirziyoyevning qudavachasi qanday qilib milliard dollarlik biznes egasiga aylandi nomli surishtiruvda Oybek Umarovning O'zbekistonda 10 lab biznes loyihalari bilan bog'liq ekani aniqlangan edi. Prezident Mirziyoyevning qayinjiyani Oybek Umarov ismi Pandora hujjatlari, ya'ni Pandora Papers nomi bilan tanilgan global surishtiruvda ham tilga olingan. Unda Oybek Umarovning Irlandiyadagi kompaniyalari haqida so'z borgan. Ozodlik 5 oy davomida Humans rasmiylari bilan bir necha bor bog'landi. Dastlab muloqot Telegram orqali, keyin esa elektron pochta yozishmalari orqali davom etdi. Surishtiruv jarayonida paydo bo'lgan savollar kompaniyaga rasmiy ravishda yuborildi. Jumladan, 26 mart kuni Oybek Umarovning Humans Mobile Ltd kompaniyasi daromadining 60% ga sherikligi masalasi yuzasidan qo'shimcha izoh so'rab, Ozodlik Humans kompaniyasining jamoatchilik bilan aloqalar bo'yicha mutaxassisi Natasha Ikonnikovaga elektron pochta orqali bir qator savollar bilan murojaat qildi. Investor D Oybek Umarovga kompaniyadagi taxminan 15% aksiyadorlik ulushiga nisbatan nomutanosib ravishda 60% foyda ajratilishi qanday huquqiy va iqtisodiy asoslarga tayangan? Investor D roziligisiz muhim moliyaviy qarorlar qabul qilinmasligi Oybek Umarovning kompaniyada de facto nazorat vakolatlariga ega ekanini anglatadimi, yo'qmi?
Investor D'ning foyda taqsimoti va qaror qabul qilishdagi mavqei uni biznesning asosiy benefitsiar egasi sifatida ko'rishga asos beradimi yoki yo'q? Humans tomonidan yuborilgan rasmiy javoblarda kompaniya Investor D haqidagi ushbu savollarga to'g'ridan to'g'ri javob bermadi. Ularning javobi shunday bo'ldi. Sizning tashkilotingiz Humans Groupning go'yoki investorlari haqida gapirgan, ammo biror korporativ hujjatga tayanilmagan. Rasmiy tarzda ma'lum qilamizki, siz bizdan hech qanday korporativ hujjat so'ramagansiz va o'zingiz tilga olgan hujjatlarni ham biz bilan o'rtoqlashmagansiz. Shu bois sizning savolingizga javob berish imkoniyatiga ega emasmiz. Ozodlik o'z tasarrufidagi hujjatlarning haqiqiyligini bir-biridan mustaqil bir nechta manbalar orqali tasdiqlatdi. Jumladan, yuqorida qayd etilganidek, Humans Mobile Ltd'ning korporativ hujjatlariga imzo qo'ygan investorlardan biri ushbu hujjatlarning haqiqiyligini tasdiqlagan. Biroq ozodlikka kompaniya nomi o'zgarganidan keyin korporativ hujjatlardagi shartlar ham o'zgarmagani aniq emas. Humans Mobile Ltd nomi Humans O'zbekiston bozoriga kirganidan taxminan 1 yil 3,5 oy o'tgach, ya'ni 2020-yilning 25-noyabr kuni o'zgartirilgan. Bu esa kompaniyaning ichki korporativ kelishuvlari, aksiyadorlik tarkibi yoki foyda taqsimotiga oid shartlar qay darajada o'zgargani masalasini ochiq qoldiradi. Hozircha bu borada rasmiy izoh yoki huquqiy tasdiq mavjud emas. Ozodlikning avvalgi surishtiruvlarida Humans kompaniyasi bilan bog'liq yana bir muhim omil tilga olingan. Bir nechta mustaqil manbalar va guvohlar Humansning Toshkentdagi ofis deb ataladigan yashirin tuzilma himoyasida bo'lgani haqida iddao qilgan. 2019-yil tashkil qilingan ushbu firma simsiz aloqa ko'rsatish xizmatlari bilan shug'ullanib kelgan. Ozodlik qo'lga kiritgan ushbu hujjatga ko'ra, Humans MCJ 2022-2023 yillar davomida O'zbek Telekom shirkatidan jami 532 milliard so'm qarz bo'lgani holda qarzlarni to'lashdan qochib kelgan. Ofisga qarashli firmalar yoki uning himoyasida bo'lgan shirkatlar xuddi Humans singari yo'l tutgan. O'zi bu tomonda millionlarni ishlagan, lekin na soliq to'lagan va na debitorlik qarzlarini bergan. Ofis himoyasida jazodan qochib yurib, keyin qochib ketishgan. Hozir Humans egasi Vladimir Dobrinin ham O'zbekistondan qochib ketgan. Ozodlik surishtiruvida ofis deb atalgan norasmiy tuzilmaning Otabek Umarovga aloqador bo'lishi mumkinligi haqida iddaolar ham ilgari surilgan. Umarovning Amerikadagi advokatlari orqali Ozod Yevropa Ozodlik radiosiga qat'iyan bildirishicha, uning ofis deb nomlangan strukturaga hech qanday aloqasi yo'q. Prezident Shavkat Mirziyoyev 2024-yil 25-noyabr kuni o'z kuyovi, DXX polkovniki va Prezident xavfsizlik xizmati rahbari o'rinbosari bo'lgan Umarovni ishdan olgan. O'sha paytda Humans rahbariyati ozodlikka ofis bilan bog'liq iddaolarni rad etgan va kompaniyaning har qanday norasmiy tuzilmalar bilan aloqasi yo'qligini ma'lum qilgan. Biroq ozodlikka gapirgan bir nechta mustaqil manbalar Humans atrofidagi ziddiyatlar aynan ofis tuzilmasi foj bo'la boshlagan davrda keskin kuchayganini aytadi. Как только их допустили в эту сферу, это всю сеть. Ularni ushbu sohaga kiritishlari bilanoq butun tarmoq tezda turli shartnomalarni qo'lga kiritgan va atigi 2-3 yil ichida katta qarzdorga aylangan. Keyinchalik ularga qarshi da'volar ochilgan, jinoyat ishlari qo'zg'atilgan. Ammo bu Otabek Umarov o'z ta'sirining katta qismini yo'qotgandan keyin sodir bo'lgan. Hozirgi da'volar noxush manzarani ochib berdi. Ular 2-3 yil ichida mahalliy tuzilmalarga 40 million dollardan ortiq zarar yetkazgan. Вот после всей этой истории 2024-yildan boshlab Humans atrofidagi bir qator nizolar bir vaqtda yuzaga kela boshladi va kompaniyaning moliyaviy ahvoliga oid xabarlar tarqaldi. Bu jarayonlar oxir-oqibat kompaniyaning bankrot deb e'lon qilinishi bilan yakunlandi. 2025-yil 8-may kuni Toshkent shahar iqtisodiy sudi O'zbek Telekomning Humansga nisbatan 500 milliard so'mlik da'vosini qanoatlantirgan
Bir oy o'tib, Aktabank ham 500 milliard so'mdan ortiq qarzdorlik bo'yicha da'voni yutib olgan. Yuqorida ofis qulashi surishtiruvida O'zbek Telekom bilan Humans o'rtasidagi mojaroga biroz to'xtalgandik. O'zbek Telekom 2022-2023 yillar davomidagi qarzini oradan 2 yil o'tib sud orqali undirgan. Aktabank va Humans o'rtasidagi mojaro esa biroz jiddiyroq. Sud materiallariga ko'ra, Humansga nisbatan bankrotlik jarayoni aynan Aktabank da'vosi bilan boshlangan. Ayni paytda Humans sud qarori bir tomonlama tartibda qabul qilinganini da'vo qilib, Aktabankka nisbatan qarshi da'vo qo'zg'atilganini xabar qilgan. Humans Visa kartalari egalarining murojaatlari bank tomonidan umuman e'tiborsiz qoldirilgan yoki jiddiy kechikishlar bilan ko'rib chiqilganligi kabi yuzlab qoidabuzarliklar qayd etilgan. Gap bankning asosiy operatsion jarayonlarining yaroqsizligi tufayli Humans Visaning yakuniy foydalanuvchilari aziyat chekkan haqida ketmoqda. Humans Visa mijozlari manfaatlarini ko'zlab, Humans bu masalalarni bir necha bor ko'targan, vaziyatni to'g'rilashga harakat qilgan. Ammo bank emitent vazifasini bajara olmasligini doimiy ravishda tasdiqlagan. Humans Group Butunjahon banki qoshidagi xalqaro investitsiya nizolarini hal etish markazi ICSID ga O'zbekistonga qarshi arbitraj da'vosi kiritib, O'zbekiston ayrim davlat organlari orqali kompaniyaga bosim o'tkazgani va uning faoliyatiga to'siqlar qo'yganini iddao qilgan. Humans Group Markaziy bank va O'zbek Telekomni o'z huquqlarini buzganlikda ayblab, O'zbekistonda human biznesi reyderlik yo'li bilan tortib olinayotganini iddao qilgan. Ularning maqsadi O'zbekistondagi Humans kompaniyalar guruhi ustidan boshqaruvni qo'lga olish, amaldagi biznesni ulushlar va moliyaviy oqimlarni qayta taqsimlash. Humans kompaniyasi tomonidan yaratilgan texnologiyalar va mijozlar bazasidan o'z manfaatlari yo'lida foydalanish hamda yakuniy hisobda Singapurda ro'yxatdan o'tgan kompaniyaning O'zbekiston iqtisodiyotiga kiritgan investitsiyalarini yo'qqa chiqarishdan iborat. Bu yerda yana bir nozik savol tug'iladi. Agar korporativ hujjatlarda investor D sifatida qayd etilgan prezidentning kuyovi Otabek Umarovning ukasi Oybek Umarov kompaniya foydasining 60% ga sherik bo'lgan asosda benefitsiarlardan biri bo'lsa, u holda O'zbekiston ustidan xalqaro arbitrajga murojaat qilish jarayonida uning roli bo'lganmi yoki yo'qmi? Humans rahbariyati investor D haqidagi savollarni muhokama qilishdan chetga chiqqanidan keyin bu masalaga oydinlik kiritish imkoni bo'lmadi. Shu bois Oybek Umarovning arbitraj jarayonidagi ehtimoliy roli yoki ta'siri masalasi hozircha ochiq qolmoqda. Surishtiruv efirga chiqishi arafasida Oybek Umarovdan ozodlikka rasmiy javob keldi. Ozodlik bergan savollarga javoban Umarovning advokati tahririyatımizga yo'llagan xatda Oybek Umarov Humans Mobile Ltd kompaniya aksiyalarining taxminan 15% ga ega bo'lsa-da, kompaniya daromadining 60% ga ega bo'lishi shunday izohlangan. Ta'riflanayotgan 60%, 15% tuzilmasi aksiyador imtiyozi emas, balki korporativ hujjatlardan alohida rasmiylashtirilgan kelishuv asosida mijozim kiritgan qo'shimcha mulkiy hissani qoplash bo'yicha kompaniyaning shartnomaviy majburiyatidir. Maksim Sidanov sudga murojaat qilib, e'tiborli jihati shundaki, Oybek Umarov nomidan javob yo'llagan advokat Sherzod Abdulqosimov avval Humans atrofidagi asosiy figurantlardan boshqa biri, hujjatlarda investor sifatida tilga olingan Maksim Zditanovning ham advokatidir. Hozirgi kunda umumiy qarzdorlik 12 million dollar, 8 million dollar 66% Humans O'zbekistonni biznesini da'vo qilyapti Maksim. 4 million o'sha qarzga berilgan, qaytarish lozim bo'lgan 4 million summani sud orqali undirishni so'rayapti. Javobgar sifatida MCJ Humans, AO Humans, ya'ni aksiyadorlik jamiyati Humans va qo'shimcha javobgar sifatida Vladimir Dobrinin o'zi shaxs sifatida, fuqaro sifatida o'tyapti. Ya'ni Vladimir Dobrinin
Ya'ni Maksim Sitanov da'vogar, Humans MCJ javobgar, Humans aksionerlik jamiyati javobgar и Vladimir Dobrinin javobgar. Da'vo mazmuni shundan iboratki, 66% значит Humans O'zbekiston biznesini 66% Maksim Sitanovga rasmiylashtirib berish и $4 million undirish. Humans tomonidan ozodlikka yuborilgan rasmiy javobda kompaniya Zitanovni yolg'on ko'rsatma berish va firibgarlikda ayblagan. Janob Siditanov yolg'on ko'rsatma berish va firibgarlik bilan shug'ullangan. Shu munosabat bilan kompaniyamiz ushbu masalani O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligiga yuborgan. Abdul Qosimovning ma'lum qilishicha, Oybek Umarov Humansning O'zbekiston hududidagi kompaniyalari bilan umuman bog'liq emas. Ya'ni 60% daromadga da'vo qiladigan shaxs ularning ta'kidlashicha, O'zbekistondagi Humans tarkibida hech qanday maqomga ega bo'lmagan. Mijoz hozirda O'zbekistonda Humans brendi ostida faoliyat yurituvchi birorta ham yuridik shaxsning ta'sischisi, aksiyadori, benefitsiari, mulkdori, direktori yoki boshqa mansabdor shaxsi emas va shu paytgacha ham bunday maqomlarga ega bo'lmagan. Mijoz Humans loyihasida na Singapurda, na O'zbekistonda hech qanday operatsion rolga ega bo'lmagan va hozir ham ega emas. Loyiha to'liq va yakka tartibda janob Dobrinin hamda u jalb qilgan faqat unga hisobot beruvchi menejment jamoasi tomonidan boshqarilgan. Добрынин такая, в общем-то, интересная фигура, теневая, в общем-то, видимо, это был тот человек, который все организовал. Dobrinin qiziq va soya ortidagi shaxs bo'lib, ehtimol u yuqori lavozimli shaxslar topshirig'i bilan barchasini tashkil qilgan. Barcha jarayonlarni texnik jihatdan amalga oshirgan. Kompaniyalarni Singapurda va keyin O'zbekistonda ro'yxatdan o'tkazgan. Ayrim hollarda ta'sischi, ayrim hollarda direktor bo'lgan. Hozir esa unga qarshi da'vo natijasida u qochqinlikda yuribdi. Interpol orqali qidiruvga berilgan. Bu holat ham butun ishga ma'lum iz qoldirmoqda. Yuqori darajadagi korrupsiya va moliyaviy sohadagi firibgarlik hidi keladi. Grand corruption, то есть коррупция на высокопоставленном уровне, плюс еще мошенничество в финансовой сфере. Bu ish doirasida yana bir keskin burilish yuz berdi. Humans rahbari Vladimir Dobrinin Interpolning xalqaro qidiruvlar ro'yxatiga kiritildi. Interpol hujjatlariga ko'ra, u 2025-yil 9-dekabr kuni qidiruvga berilgan va unga nisbatan O'zbekiston Jinoyat kodeksining 2 moddasi noqonuniy qimor faoliyati va pul yuvish bo'yicha ayblovlar qo'yilgani qayd etilgan. Interpol hujjatlarida Dobrinin Marokand orqali 99,5 million so'm miqdoridagi mablag'larni O'zbekistonda noqonuniy deb hisoblangan 1xBet va Mailbet platformalariga o'tkazish bilan bog'liq ishlar doirasida shubha ostiga olingani yozilgan. Ochiq qolgan yana bir muhim savol. Humans kartalaridan pullari yechilgan minglab fuqarolarning pulini kim qaytarishi kerakligi. Ozodlik suhbatlashgan jabrlanuvchilarning aytishicha, hozirga qadar ularga yetkazilgan zarar qoplangani yo'q. Markaziy bank u xuddi men unga soliq to'layapman qaysidir qismimni, o'sha solig'imdan u menga qanaqadir bezopasnost berish kerak. To'shta mana shu pulim u kartadan yechilib oldi-da u. Men kod etmadim. Men telefonimni ochib berganim yo'q. Imенно meni kartamdan o'g'rilik bo'ldi. To'shta masalan uyimga kirib, meni pulimni olib chiqib ketgandagi narsa bo'ldi. Lekin men o'sha narsa bo'lmasligi uchun nima deydi, bu как soliq to'layman-da. O'sha Markaziy bank o'zining majburiyatini bajarmagani uchun ular qanaqadir ular to'lasa, keyingi safar o'ylaymanki, keyingi safar shu narsa bo'lmasligi uchun ular harakat qiladi. Boshqa odam to'lab bersa, ular keyin xuddi shunaqa qaytarilaveradi-da. Humansning qarshi da'vosi taqdiri noma'lum. O'sha paytda muzlatilgan pullar taqdiri ham ma'lum emas. Mijozlar haligacha pullarini qanday olishni bilmayotganidan shikoyat qilib kelishmoqda. Birinchi bankka murojaat qildim. Bu bo'yicha Humansga murojaat qilasizlar. Humansga chiqsam, Humansdagilar telefonni ham ko'tarishgani yo'q, men javob berishgani yo'q. Chatdan. Ozodlik Vladimir Dobrinin bilan bog'lanishga harakat qildi. Humans rasmiylari bilan muloqotlar davomida dastlab u bilan suhbat uyushtirishga kelishilgan edi. Ammo keyinchalik kompaniya xalqaro arbitraj eshituvlari boshlangani sabab intervyudan bosh tortdi.
Natijada 20 mingdan ortiq odam hali ham javob kutmoqda. Kompensatsiya yo'q, javobgarlik aniq emas, kompaniya bankrot. Asosiy rahbar qidiruvda. Surishtiruv davomida Oybek Umarov advokati ozodlikka yuborgan javobida uning Humans Mobile Pte Ltd kompaniyasidagi yuqori daromad ulushini pul ko'rinishida bo'lmagan mulkiy hissa bilan izohlagan edi. Biroq bu hissa aynan nimadan iborat bo'lgani, qanday aktiv yoki boshqa resurs shaklida kiritilgani ochiqlanmagan. Ozodlik ushbu hissa qaysi hujjatlar va kelishuvlar asosida baholanganiga oydinlik kiritishni so'rab, Umarov advokatiga qo'shimcha savol yubordi. Hozircha javob olganimizcha yo'q. Demak, ozodlik surishtiruvlari davom etadi.